Uylanib qo'yib uzoq safarga ketmanglar bolalar. Agar uzoq safarga ketadigan bo'lsangiz, uylanmang bo'lmasa. Bo'lmasa tashab ketmang, birga olib keting. Yo'qsa uylanmang. Uylanmasam bo'lmaydi, unda ketmang. Ketsangiz ham 1 oyga keting, 2 oyga keting. Keling qayt. Yillab tashab ketmang xotinni. Bu gunoh, xotinni tashab ketish gunoh, mumkin emas. Ikkinchidan, hayotda ko'p eshitib qolyapmiz. Tashab ketib qolsa, xunuk holatlar bo'lib qolyapti ba'zida. Uni o'zlaringiz eshitgandirsizlar. Shuning tashab ketmang. Chunki u omonat, Xudoning omonatida xotin. U meni yo dadasini yo katta xolasini omonati emas. Sozmash kuyov bolaga shu turmushga chiqayotgan qiz Allohning omonati. Ursa, so'ksa, xorlasa, xo'rlasa, kamsitsa, unga yillab tashab ketsa, qiyomatda Xudo mazalarini qochirib yuboradi.